Aziz o'quvchi, ohangga ergashgan holda qit'ani davom ettiring. Nokasu nojins avlodin kishi bo'lsin debon. Chekma mehnat kim latif bo'lmas kasofat olami. O'zingizni tekshiring. Nokasu nojins avlodin kishi bo'lsin debon. Chekma mehnat kim latif bo'lmas kasofat olami. Kim kuchuk birla hududga necha qilsang tarbiyat. It bo'lur dog'i eshak bo'lmaslar aslo odamiy. Ohangga ergashing. Kamol et kasb kim olam uyidan, sanga farz bo'lmag'ay g'amnok chiqmoq. O'zingizni tekshiring. Kamol et kasb kim olam uyidan, sanga farz bo'lmag'ay g'amnok chiqmoq. Jahondan notamom o'tmak beaynih, erur hammomdan nopok chiqmoq. Ohangga ergashing. Kimki maxluq xizmatig'a kamar chust etar, yaxshiroq ushalsa beli. O'zingizni tekshiring. Kimki maxluq xizmatig'a kamar chust etar, yaxshiroq ushalsa beli. Qo'l qovushtirg'uvcha bu avlodir, ki aning chiqsa egni sinsa tili. Chun xushomad demakni boshlasa kosh, kim tutilsa dami kesilsa tili.